Bir günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aldılar ki bir kişi geldi. Bu hadisini itibar etken adam, benimce şu adam Savban idi dediler. Savban radıyallahu anh'u gittiler. Ya Resulallah. Ben üyge gitsem, üyge borganımdan keyin üyümdeki gapım sakizdi. Hayalim sizde. Sizi oylayveremen, oylayveremen. Ta sizi aldızge yetip yegününce. Yetip gelip sizge termülüp oturamen. Men bir narsadan korkaman. Ölüm bizi ajratıp koysa deydi. Agar Alloh taolo menga nasib qilsa-yu jannatga kirsam, jannatga kirsam ham sizni ko'rmasam kerak bu yerda. Siz payg'ambarlar bilan birga bo'lsangiz, deb bu kishi yig'lavardi. Payg'ambarimiz alayhissalom bunga javob qilolmay tursalar, Jabroil alayhissalom javobiga oyat olib keldi. Rasululloh bu yigitga issiq oyatlarni o'qib berdilar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يطيع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا أي پیغمبر محترم بوکشیگه و باشقالرگه ایدین Kim Allohga itoat qilsa va payg'ambarga itoat qilsa, u odam o'lishidan qo'rqmasin. U odamlar jannatda payg'ambarlar, siddiqlar va shahidlar bilan birga bo'ladi. Alloh ularga ne'mat bergan. Payg'ambar bo'lish qanaqa ne'mat? Siddiqlik qanaqa ne'mat, shahidlik qanaqa ne'mat. Men shuncha buyuk ne'mat sohiblari bilan birga qilib qo'yaman bularni. Ular cho'chishmasin. Va hasuna ulaika rafiqo. Jannatga tushsangiz u shunday go'zal rafiqlaringiz bo'lsa qanday yaxshi. Nimaga namoz o'qinglar deyapman. Namoz o'qigan odam Allohga itoat qilgan deb yozib qo'yiladi. Payg'ambarga itoat qilgan deb yozib qo'yiladi. Rasululloh aytadilar, men dunyoda 3 narsani sevdim deb shuni gapirayotganlarida namoz meni ko'zimni quvonchi bo'lgan dedilar. Eng yaxshi ko'rganim namoz bo'lgan bu dunyoda. Alloh va Rasulini yaxshi ko'rgan narsasi ekan bu.